Bilasizmi, Javosh, bir kun ko'zimni ochsam, o'g'ilcham uyni u yoqdan bu yoqqa yugurib yuribdi. Bog'cha ketish kerak, papkachasiga hamma narsani solyapti. Penal, ruchka, kitob, daftar, даже mani спортивный rezinamni ham solyapti. Onasi aytyapti: "Bacham, buncha narsani olma, ko'tarib bilmaysan." Baribir bochada quloq solmayapti. Oxiri oqibat ko'taradigan vaqti keldi. Qarab o'tiribman, ko'tarib bilmayapti, yig'layapti, sudrayapti. Bu narsadan hikmat oldim man. Inson ko'tarib bilmaydigan narsalarni yelkasiga yuklamasligi kerak. Chunki ketar chog' bor. Inson baribir o'ladi, ketadi. O'sha vaqt javobgarlik bor. Hamma narsaga javob beradi inson. Bu dunyoda pul topaman deb, boshqa narsa topaman deb, obro'y topaman deb, kerak kerak emas narsalarni, harom harishni yig'ib, oxirida javob bera olmaslik eng yomon. O'sha uchun men Allohdan faqat so'raydiganim, mani ko'tarib bilmaydigan mansab, boylik, shuhratdan, даже qashshoqlik bilan sinamasin. Man bitta narsani o'ylab qoldim. Man ketar vaqtim o'g'limga o'xshab ko'tarib bilmasdan yig'lab sharmanda bo'lishdan qo'rqaman.